Assalomu alaykum, Xorazmli YouTube kanalimizning obunachilari. Bugun sizlarga navbatdagi ko'chmas mulklarimizni ko'rsatib boramiz. Urganch shahrida, Yurlenskiyda, Narxozning yonida joylashgan, ya'ni universitet institutlari Narxozni, universitet ana shularni oldinda bizani shuning ikki xonali kvartiramiz sotiladi, ikkinchi etajda. Hozir sizlarga tanishtirib ko'rsatib chiqaveramiz. Yana shuning koridor. Shuning gish shaklida koridor, bu yerda sanuzel tushgan tualet banisi shu yerda, bu yonda kuxnasi, bu yonda izdoslar xonasi, ya'ni ikki xona ichon deshonli bo'lib tushgan bu yerda lekin. Lekin chiroyli bo'lib remontdan chiqqan. Toza remont ham mo'jiza almashgan izdoslar, oynalari akvaplastikka almashtirilgan hammasini, obo'ylar ham yana chiroylisidan qo'yilgan. Bu yon tarafda hozir bu yondan tanishtirib chiqaveramiz. Agar sizlar uyingiz joyingiz sotaman desangizlar, bizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar bizlar bilan aziz do'stlar, uyingizni tezroq sotasizlar. Endi aziz do'stlar, bersangiz yo'l, tualet banisi tushgan, suv, gaz, svetlardan muammo yo'q bu yerda. Mana. Ajoyib uylar ham yana chiroyli chiqdi aziz do'stlar. Plastikdan qilingan, lekin yurib turganlaringizdan chiroyli. Vanna ham yana ajoyib undan qo'yilgan, chiroyli bo'lib turibdi. Pastlarimiz kafel. Mana. Eshiklarimiz ham yana shuning ajoyib yaxshi eshiklardan turibdi. Alo. Yan tarafda kuxnasiz do'stlar. Yana kuxnasi ajoyib katta oynalardan qo'yilgan aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek akva plastik oynalardan qo'yilgan yo'lni ustaz do'stlar, chiqasizlar hamma marshrutkalar chiqib yurib turibdi. Bu yon tarafda yana gazi kelib turibdi. Bu yerga chiroylatib bir kuxni mebel qo'yib berasizlar, ajoyib bo'lib turadi. Gaz svetlardan suvlardan muammo yo'q, ajoyib bo'lib yonib turadi. Mana. Atapleniyasi yo'q aziz do'stlar, beramanimcha atapleniyasi shart emas, sababi ikki xonali, ichon deshonli bo'lganligi sababli bu yerda bir gaz yonib tursa, bizaning bu devorimiz qizib turaveradi. Ana ichon tarafda bir konditsioner qo'yib bersangizlar bo'ldi aziz do'stlar. Ichki spalniya bir konditsionerni qo'ysangizlar, u yonini qizdirsa, bu devor ham qizadi, bu devor ham qizadi. Endi zolam yana ajoyib bo'lib turadi. Yana ko'rib turganlaringizdek chiroyli, yana shuning gipsokardondan dizayn qilingan. Yurib turibsizlar, panoramali oyna, eshik, balkona chiqasizlar bemalol. Obo'ylar ham yana ajoyib bundan qo'yilgan aziz do'stlar. Svet nalardan, gazlardan umuman muammo yo'q. Pastlari hammalar utepleniya bo'lgan aziz do'stlar. Teyinda masalan betonni ustidan chiroyli seshkalar qilinib, stiklovata hammalar do'shalgan. Ustidan yana kavralyon do'shalib turibdi aziz do'stlar. Eshiklar ham yana ajoyib eshiklardan qo'yilgan. Yana shuning bizani zal. Gresla koridor, zal, bu yonda spalniya aziz do'stlar. Yana spalniya ham ko'rib turganlaringizdek chiroyli bo'lib dizayn qilinib turibdi aziz do'stlar. Katta yana ajoyib zo'r chiqqan. Obo'ylar ham yaxshi svetlardan tanlabdilar aziz do'stlar. Yuzingiz qorimaydi. Bemalol shu yerda spalniyani qo'ysangizlar chiroyli bo'lib turaveradi. Oynalari akva plastik toza qo'yilgan, o'tidor remont qilingan aziz do'stlar. Ikkan taraf ham akvalari almashgan. Balkon, zalnik ham, kuxnanik ham almashgan. Shuning bizani kvartiramiz sotiladi aziz do'stlar. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 210 million. Ekranda nomerlarni qo'yamiz, bemalol telefonlashasizlar. Ajoyib xodovoy mestalardan birisi, institutlarning dorisi, ikkinchi etaj, ikki xonali. 210 million aziz do'stlar. Ana siz ham uyingizni sotchak bo'lib, mashina sotchak bo'lsangizlar, bemalol bizlarga murojaat qilaverasizlar, bizlar bilan uyingizni tezroq sotasizlar. Asa shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz.